Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan doim gidik Juni Us kanali va mendan yangi video. Bugungi videoda o'sha Godzilla bilan bo'ladigan yangi rejim, yana yangi chiqadigan, hali beta versiyaga o'rnatilgan, qo'shilgan yangi transport haqida gaplashib o'tamiz. Demak, bugungi yangiliklarning bombalari, eng zo'rlari faqat bizda. Videoni boshlashdan oldin 17,000 bo'lishimizga juda ham ozgina qoldi. Bu juda ham katta raqamlar. Qandaydir sabablarga ko'ra hali ham obuna bo'lmay ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. O'sha Godzilla bir necha kun oldin, to'g'rirog'i kecha rasm chiqargandim sovushtirga. Hali u paytda hech qanaqangi ma'lumotlar tasdiqlanmagan edi. Hech qanaqa ma'lumotlari yo'q edi. Mana bugun hammasi tasdiqlandi. O'sha Godzilla rejimi Game for Peace ning betasiga joylashtirildi. U hozirda faqat kitayskiyda, uni betasida sizlar aytishlaringiz mumkin. Demak, u faqat kitayskiyga chiqarkanmi? Yo'q. Faqatgina kitayskiyga emas. U bilan birgalikda dasturchilar bizga va'da berishgan. Faqatgina kitayskiyga emas, o'zimizning globalkaga ham chiqarishlari kerak. Sababi dasturchilar bizga aytishganda o'sha Game for Peace emas, globalniga chiqaramiz deb. Biz ketma-ketlikda barchasini birgalikda ko'rib olamiz. Spawn orolida Game for Peace da hech qanaqa oruja chiqmaydi. Mana shuning uchun albatta Game for Peace dasturchilariga respekt alohida aytib qo'yishimiz kerak. Chunki o'zimiz globalkaga hamma oruja bilan tushib oladi, otgan. Demak, kartani ochgan paytimizda birinchi karta bilan tanishib olamiz. O'sha Godzilla. Godzilla, bu yerda harbiy bazalar ham bor. Mana birinchisi Godzilla qayerda turgani, hozir men kartada Godzilla qayerda turganini ko'rmayman. Godzilla sal turib paydo bo'ladi, chunki hali spawn oroli o'zida paydo bo'lgan yo'q. Apex, mana bular harbiy bazalar. Demak, harbiy bazalar ham hali tayyor bo'lmagan, chunki harbiy bazalar Godzillani yurish trayektoriyasida paydo bo'ladi. Uch xil turdagi yana mahluqlar bu yerga joylashtirilgan. Bittasida qisqichbaqalar chiqadi, bittasida o'rgimchaklar, bittasida esa ikki oyoqli dinozavrchalar chiqadi. Demak, spawn oroli mana shunday ko'rinishda. Manda beta versiyaga hech qanaqangi dostup yo'q, shuning uchun Mattamizza kanalidan bu videoni oldim. Mattamizza kanaliga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman va kanal manzili Apisaniyada bo'ladi. Mana ozroq turgandan keyin bunaqangi Godzilla paydo bo'ladi. Demak, Godzillani nimalar tikanlar yonadi va osmonga to'kmi, olovmi purkaydi. Endi kartani ochgan paytimizda u kartada o'sha Godzillani yurish trayektoriyasi va nimalar chiqadi. Godzilla shunchaki tekstura tarzida ishlangan, uni ustiga umuman tushib qo'nib bo'lmaydi. Hali ko'pchilik yurishlari unchalik tayyorlanmagan, yaxshiroq ishlanmagan to'g'rirog'i. Ayrim payt burilgan paytida mamnunqa animatsiyalar qo'yilgan, lekin yurgan paytida hoppa red zone beradi. Hali uni haliroq ko'rib o'tamiz. Yurgan paytida hech qanaqangi damak bersa ham yurishini qaranglar, oyog'i unchalik qimirlamaydi yurishiga. Demak, Godzilla ko'rinishiga gap bo'lishi mumkin emas. Shunchaki bomba qilib tayyorlangan. Bu yerda Buggy bilan qani sinab ko'ramiz. Buggy bilan borgan paytimizda u damak beradi. Daddalasini chiqaraverdi. Hoppa. Demak, Buggyni ustiga oyog'ini qo'ydi va portlab ketdi. Demak, mana kartaga qaraydigan bo'lsak, samolyot uchgan paytida Godzillani yurish trayektoriyasi ko'rinadi. Godzillani yurish trayektoriyasi atrofida o'sha harbiy bazalar qo'yilgan. Mana Godzilla bu yerda Primorskdan Pachinki tomonga Quarryda pasrog'i bilan ketyapti. Bu yerda stiklashkaradan o'tib, bu yerga havo sharlari o'rnatilgan. Demak, ketma-ketlikda hammasini birgalikda ko'rib boraveramiz. Bu yerda mahluqlar. Demak, mahluqlar bu yerda o'rgimchaklar va ko'yoqli dinozavrlar. Bularni ham damagi juda ham kuchli qilib tayyorlangan. Uje bu yerda nima qilib mana dabit qilib tashladi sirasi. M416 da. Qisqichbaqalar bilan o'rgimchaklar bilan. Mana harbiy bazalar, o'sha harbiy bazalar haqida gapirib o'tdim. Bu harbiy bazalar butunlay yopiq tarzda bo'ladi.
Bu yerga Godzilla dumi bilan zarba bergandan keyin o'sha harbiy bazalar ochiladi. Keyin bu yerda mana haliroq keyin ko'ramiz, Красная зона beradi Godzilla. Nima qilganini ko'rasizlar? Mana kartaga qaraymiz. Mana Godzilla hozir bu yerda bittasini nok beryapti. O'sha Красная зона og'zidan purkab, alovmi, nimandir gap bo'lishi mumkin emas. Bomba mana. Ana bu Public Mobile desak bo'ladi. Ana bu kollaboratsiya. Godzilla o'zining orqasida mana bunaqangi kristallarni qoldirib boradi. Bu kristallar mana yurish trayektoriyasini ko'ribsizlarmi? Yurish animatsiyalari hali unchalik normalni qilib tayyorlanmagan. Endi nima? Kristallarga qaytamiz. Kristallar, bu kristallar xuddi granata kabi ishlaydi. Da, granata bilan bir xil ishlaydi. Damak berish qanaqa ekan? Damak berishini hali ko'rganimizcha yo'q. Ya'ni bu kristallar xuddi hayeshka granata bilan bir xil ishlaydi. Damak bergandan keyin noktagi ko'rinishi hali chiqarilmadi. Nimagaligini bilmadim. Lekin Godzilla shunchaki bomba qilib tayyorlangan. Hali bu shunchaki beta. Shuning uchun har xil xatoliklari, kamchiliklari bo'lishi mumkin. Opa, what is the bug? Endi buglar baribir beta versiyada bo'ladi, uni bilasizlar. 100% hamma joyda. Mana harbiy baza o'sha yopiq turgan holatda kelib zarba beradi. Keyin u nima deydi? Buzuq yodgorliklar ruinlarga o'xshab qoladi. Keyin bemalol ichiga kirib lutlarni qilsalaringiz bo'ladi, bemalol. Demak, mana bu yerda endi ishlatib ko'radi, vot. Kristallar. Xo'sh, kristall. Ana nimasi chiqmadi-ku karta ana unda. Yo'q, chiqmas, chiqma. Mana qisqichi baqalar o'zini himoya qilish uchun mana bunaqangi qisqichlarni ishlatishi mumkin. Ya'ni urollardan o'zini saqlash uchun ular. Juda ham ajoyib qilib ishlangan. Qani. U kirib ketdi. Endi baribir bular sun'iy intellekt bilan tayyorlangan. O'sha uchun damak berishi, to'xtash nimalari bo'lmaydi. Bularni o'ldirgandan keyin har xil lootlar albatta qoladi. Game for Peace ding nimasi, hammasi shunday ishlaydi. Sovg'alari, ya'ni loot berishlari bir narsani olish uchun yo o'yin bajarib berishingiz kerak yoki birortasini kill qilishingizga to'g'ri keladi. Opa. Mana damagidan o'zini saqlayapti. Bu yerda botam kelmadi deymanda. Da, bu yerdan botam keldi bitta. Albatta. Emulator o'ynayotgan ekan. Yaxshi. Hatto obichni Game for Peace da o'ziga men emulatorda hozir kira olmayman. 1-2 marta oldin kirgandim. Endi nima ham deyrik? Yangi transport. Bu transport Lamborghini transporti yangi qo'shiladi. Bu transport adashmasam Erangel Vikendi sanukda bo'lmaydi. Erangel kartasida bo'ladi, Vikendi kartasida 100% bo'ladi. Miramarda bormi yo'qmi anig'ini bilmayman. Lekin 100% bo'ladigan ikkita karta bu albatta Vikendi va Erangel hisoblanadi. Bu yerda yana o'sha maxluqlarning har xillariga borsalaringiz bo'ladi. O'sha ko'rib turganlaringiz bu qizil maxluqlarga kelingan. Endi o'sha kechagi videoda ko'rsatgandim men sizlarga kosmosga chiqish uchun raketa. Qolgan hammasi birgalikda ko'rib o'tgan nimalarimiz. Transportga gap bo'lishi mumkin emas. O'sha Lamborghini skini bu yangi chiqadigan transport bizga qo'shilar ekan. Lamborghini ancha oldin bu bo'yicha video chiqargandim. Lamborghini skillari qo'shiladi deb. Demak, bu yangi transport uchun berilgan skillar ekan. Bugunga sizlar uchun tayyorlagan videom shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda, streamlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'linglar. Thank you.